Bolla hammaga salom. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Podpisasi tashab qo'yinglar. Ikkinchi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, sizlarga zo'r videolarni olib chiqamiz. Bolla, bu kim ekan bu inson deb hayron qolsammi? Bular Sanjar ekan bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga, qadrli kuzatuvchilar, aka-ukalar. Mo'yka sohasida o'zi 15 yildan birimiz. Mana shu yoshligimizdan o'zi mo'yka sohasida ishlaganman. O'sha o'qish paytlarimizdan biri. Oldimizga maqsad qo'yganman, ya'ni xudo xohlasa mana o'zimizning okalarimizga havas qilib mo'yka ochamiz, mana shu sohada xalqimizga xizmat qilamiz degan maqsadda ancha yildan beri xalq xizmatidamiz. Gapiyo, bratni men ham anchadan beri kuzatib kelganman. Mo'ykalarni bilasizlar, bu hozir ikkinchi filiali. Bo'ldi. Birinchi filiallarni hozir ko'rsatamiz. Express Carwash bo'ldi. Eng birinchi joyi mana masjid bo'ladi. Chilonzor rayonida Shirin ko'chasida joylashgan. Ko'rasanmi? Klientlar ko'p. Nimaga klientlar ko'p? Chunki sifatga hokam juda ham zo'r xaridlar. Sanjar akam o'zlari hammasini sistemalashtirganlar. Ko'rasan, bor ishlar chiqyapti. Orqada yana katta joy bor. Mana logoni ko'rasan, logotipi. Mana shu logotipi originali shu Express Carwashki bo'ladi. Ko'rdinglarmi bolalar? Okamizni anchadan beri ish qilganlar. Mo'ykalarni tizimlashtirishni hammasini zo'r qilib qo'yganlar. Misol uchun qarang, Sanjarga men bu yoqda trox fazni yetib qo'ygansiz-da. Nima sabab bu? Misol uchun shu siz mo'ykani arzon qilib qo'yib, to'g'ri qilsangiz ham bo'ladi-yu. Endi okay, hozir bizda ayniqsa mana shu poytaxtimizda Toshkentimizda juda ham rivojlanib ketyapti. Rossiyada bu oddiy holat. Endi bizda yengil bo'lib kelganining sababi bu ximikatlar shunaqa xususiyatga egaki, liboy kirni mashinadagi shira bo'ladimi, fontanni suvi bo'ladimi, hammasini tozalab beradi. Ya'ni mashinaga sepgandan keyin avtomatik holatda kirni o'zi olib chiqib ketadi. Ikkinchi fazamizda bu bizda endi iqlimimiz changli havo, chang yuqtirmasligi uchun buni sepadi. Uchinchi fazasi bu vosk. Ya'ni vosk shunaqa xususiyatga egaki, yomg'ir yog'ganda yoki masalan qattadir fontan tagida qolib ketganda suv dog'i turmaydi mashinada. O'zi dumalab tushib ketadigan xususiyatga ega. Ya'ni ximikatni xususiyati juda ham yuqori sifatni beradi. Hozir bu narsalar o'zi men bilishim bo'yicha Rossiyalarda, Qozog'istonlarda oldindan bo'lgan. Oldindan bo'lgan. 5 yil oldin men bunaqa trox fazli mo'ykalarni ko'rmaganman-da Toshkentda. Endi misol uchun zo'r savol berdingiz, o'rinli savol berdingiz. Hozirgi kunda jaydari mo'ykalarda bor. O'zimizda oddiy ham 90 litrli bochkalarda sepishadi. Bu rushnoy mo'yka deyiladi. Ya'ni biz agarda shunaqa mo'yka qiladigan bo'lganimizda Instagramimizni rivojlantira olmasdik va xalqimizga yuqori sifat ko'rsata olmasdik biz. Shunga yarasha biz o'zimizga qo'ygan maqsadimizni o'zimizga oldimizga qo'ygan balans deyiladi. O'shani biz xalqdan ola olmasdik. O'sha maqsadda shu trox fazni qilib qo'yganmiz. Gap yo'q. Xo'p, aka qarang, bu ikkinchi joyingiz. Qancha bo'ldi ochilganiga? Bu joyimizni 1 avgustdan ochdik. Sababi o'zi bu ikkinchi emas, uchinchi filialimiz bo'lish kerak edi. Ba'zi bir sabablarga ko'ra o'zimizni ekspress kuzatuvchilarimiz bilishadi. Mevazorda o'zingiz ham reklama olib ketgansiz. U joyni yopishga qaror qildik, chunki ba'zi bir tushunmovchilik bo'lgan uchun zananing egasi. Gapingizni bo'laman. Zananing egasini boshlatdinglar. Bola, shu narsaga ahamiyat berib qo'yinglar. Hozir libo odam mo'yka ochayotganda misol uchun hech kim yerni sotib olib o'zi qura olmaydi. Yerlar palon pul bo'ldi. Ko'chadan bitta yo'l yuzidan bir sotuv yerni men o'zim so'rab surishtirganimda 100 ming dollar deyapti. Shunaqa aka. Hech kimni unga nima san bo'ladi, finans tomonlama pulingiz ham yetmaydi. Lekin bularda shu narsa bo'libdiki, arrendatorlar ko'pi shunaqa. Meni o'zimda ham shunaqa narsa bo'lgan. Ish yaxshi bo'lsa, arrendani sizlarga oshirib qo'yishadi. Shunaqa, xuddi shunaqa holat bo'ldi. Bekitmaymiz, o'sha bu yog'ini kartani ochuvchasiga ochamiz. Birlik qovurundi uka. Bo'ldi, bunda tezroq ana qilamiz. O'sha davom ettirib ketaveraman. Ha, bo'ldi. Shuning uchun sababli, shu sababli biz o'sha filialimizni yopishga qaror qildik. Bo'lmasa 3 ta filial bo'lardi. Maqsadimiz xudo xolisi inshaalloh oldinga ketish, to'xtash kerak emas, faqat oldinga. Gap yo'q, misol uchun arendani oshirib o'rgan paytda ham egasi bular ko'ylarini churinmadilar.
o'sha joyi chetga ko'chirib qo'ydilar. Bet bo'ldi. Izzadan qarab shu qani yo'lida, o'sha qaniga chiqib turish yo'lida, yo'l yuzda joylashgan kafening otini nima edi aka? Deno kafeni orientirimiz Deno kafesini shunday yonida Express Karvash 2-chi filiali joylashgan. Hammani kutib qolamiz. Aka, qarang, yana bitta savol. Hozirgi kunda bu yerda nechta mashina yuvilyapti aka? Hozirgi kunda hammaga sir emas bu, ya'ni o'zimizning mijozlarimiz oqimi ko'p. Alhamdulillah. Hozirgi kunda 2-chi filialimizda bekitmayman 40 tadan 50 tagacha kiryapti. 40 tadan 50 tagacha kiryapti, ya'ni Shirindagi joyimizda stabilni 100 ta kiryapti. Hoppa, mana bola ko'rasizmi? Endi hozir ichkaga kiramiz, yana bir-ikkita savollar bilan sizlarni yana qiziqtiramiz. Sanjar aka, qarang, hozirgi kunda bizneslar hammaga oson tuyuladi. Misol uchun, ha, o'zim tuning sohamda ham ko'pchilik turadi, dedi 30 ming dollar tikamanda tuningga zo'r qilib, narmay soha qilaman deyishadi. Shunaqa. Moka sohasi ham xuddi shu. Yaqinda, aka, yaqinda tonirovka tema shunaqa bo'lib ketdi. Hamma qurtchi ham, suvchi ham, normal biznesi bor odam ham tonirovka pul tashlashdi, lekin ko'pchilikning puli muzlab qoldi. Moka'dan xuddi shunaqa temalar ko'tariladi, o'zingiz bilasiz. Moka ko'pchilik, men o'zim ham moka yurg'azmoqchi bo'ldim, bo'ldi. Lekin ishi juda ham qiyin ekan. Ishi juda ham qiyin ekan. Aka, o'sha ko'pchilik o'ylaydi, moka ochaman, pul tikaman, sotsam, men o'ylayman 20 ming dollar bilan normal moka ochsa bo'ladi. Shunaqa. O'shanda bo'ldi, men o'sha 20 ming dollarni yarim yilda chiqarib olaman degan narsa bo'ladi. Shu narsaga nima deysiz, aka? Endi yaxshi o'rinli savol berdingiz Ibrohim. Hozirgi kunda har xil yo'nalishda biznes qilsa bo'ladi, haqiqatan, chunki sharoitlarimiz bunga mos keladi. Ya'ni aytmoqchimanki, moyka sohasida moyka ochishdan oldin obязательно u odam moykadan xabari bo'lish kerak. Ya'ni chetdan qaragan odamga moyka ochdim, pribil kelaveradi deb o'ylaydi. Ya'ni tushum kelaveradi, bo'ldi, boyib ketaman deb o'ylaydi. Qo'pol qilib aytganda. Lekin agar u inson moyka qilmoqchi bo'lsa, oldin mushuk bo'lish kerak. Bu meni o'zimni subyektimni meni ham. Agar o'sha odam moykada ishlab, mashina yuvib, hamma xatolarni qilib, odam xato qilishdan qo'rqish kerak emas. Xato qilish kerak. Xato qilgandan keyin o'sha xatoni qayta-qayta qilish kerak. Bu gapingiz bilan men ham moykachi bo'lganman, do'stmi o'shanda? Moykachi bo'lganman, to'ppa-to'g'ri. Men buni bekitmayman. O'sha o'qishda o'qib yurgan paytlarimda Aruni bo'yida, hamma menimcha bilsa kerak, Chilonzorda yosh bo'lganman, chelikni olib uydan chiqib ketardim, mashina yuvardim. Ya'ni o'zim mana shu uyga ro'zg'orga deb ana qilib pul topib kelardim. I biz ham misol uchun yosh o'tgan sari har xil ish qilib ko'rganmiz, to'g'risi. Har xil yo'nalishda ish qilib ko'rganmiz, davlat ishida ham ishlaganmiz, baribir aylantirib kelib moykaga bizani Alloh nima qilib qo'ydi, demak shu xalqqa xizmat qilish kerak bo'lgan ekan. Eskidan bo'lib kelgan kasbiga. Chetdan qaragan odamga oson tuyuladi, lekin o'ziga yarasha mashaqqati bor. Aka, shuni qiyinchiliklari nima qiyinchiliklari? Men birinchi o'chirda bilaman. Mushuklar ko'p ishlamaydi. Shunaqa. Ishlaydi, suruvoradi, oti ishlaydi, ketib yoradi. Ikkinchisidan mashinani urib olgan paytda ham ting yo'q qoladi. Siz bo'yningizga qolib ketadi. Ana eng nozik joylar. Nozik joylar, mana shuni bilaman. Yana nimalar bor? Endi qarang, moykani ochgandan keyin endi men o'zimni boshimdan o'tgan narsa juda o'rinli savol bo'ldi. Mushuklarni topish qiyin bo'lib qoladi. Birdaniga hammaligis ketib yoradi. Unaqa kunlar ham bo'lgan, to'rtta bola bilan qolib ketgan paytim bo'lgan. O'sha paytda ham endi biz o'zimizda tarbiyamizdan kelib chiqib, kibrga berilmasdan klientlarning mashinasidan yurgan paytimiz bo'lgan. To'g'risi. O'zingiz. Ha, o'zim mashinaga kiyimlarda. Shunaqa, shunaqa aka. Xuddi shunaqa. Men o'zimni Express'dagi mijozlarim ham biladi anchadan beri, chunki bizda vizinoy moyka bilan kirib kelganmiz, Express Karvashga xabaringiz bor, vizinoy moykamizda. Men o'zimni mashinamni boshlaganman shu sohani. Vizinoy именно bochkalarni o'rnatib, ancha oyoqqa turib ketish uchun o'zimizga boshlaganmiz. To'g'ri. Birinchi bo'lib o'sha dostavka moykani o'sha borib, dostavka emas, o'sha borib yuv berish moykani birinchi bo'lib shu Sanjar akamni ko'rganman, reklama qilib berganman o'sha paytda. Gap yo'q deganman, zo'r narsa o'ylashib turganman. Aka, mana bunaqa narsa bo'lganda, o'sha bir marta o'zi borib yuvadigan moykadagi chaqirganingizda suxuv tuman qilib yuboras, yana borish borib yuv berishi o'sha ichida borishi tekin, suxuv tuman, ikkinchi yana ikkita suv qo'yib qo'yasiz. Ha, shunaqa. Ko'taradimi u?
Endi bizda menda imini shunaqa ishor borki, foydadan ko'ra mijozlarning manfaati yuqori deb o'ylayman. Chunki agarda men foydani o'ylasam, ya'ni suv qo'yib qo'yaman, men shundan ekonom qilsam, ertaga o'ylagan maqsadimga erisha olmayman. Chunki nimadir olishdan oldin mijozga nimadir berish kerak. To'g'risi. Olishdan oldin berish kerak. Shunaqa ishora berish kerak. Keyin undan keyin agar mijozlar oqimi ko'paygandan keyin u reputatsiya degan narsa bor, ya'ni moyka sohasida brend qilib turib, ochib turib, u reputatsiyaga noloyiq bo'lsangiz, mijozni yo'qotib qo'yasiz. Shu gap yo'q. Bola, ko'rdinglar, moyka shundoq pul tikib, u kimdir sizlarga biznes plan aytyapti-da, misol uchun, puldor podpislarimiz ham bor. Okay, 30 ming dollar pul tikib, moyka ochamiz. O'sha sizlarga biznes plan aytayotgan bolani tekshiringlar. Moykachi bo'lib o'zi shu sohada yurgan bo'lsa pul tikadi. Bo'lmasam pulingiz muzlab qoladi. Yoki deb pulingizga kuyasizlar, u pulni keyin qanaqa chiqarib olish yo'lini izlab yurasizlar-da. Misol uchun mana Sanjar akam kelib turib, "Oke, 50 ming dollarlik loyiha bor. Moyka ochinglar" deb kimgadir aytsalar, u odam Sanjar akani tekshirsa, moyka yurg'azgan odam bemalol pul tikadi. O'shaning uchun bolalar, akalarimizni shu pul tikayotganda shu narsaga qarab o'tinglar. Moyka oson narsa emas. Endi misol uchun aka, akalarimizni moyka ochishmoqchi bo'lishayotganda ko'proq nima narsalarga qarash kerak? Lokatsiya zo'r bo'lishi kerakmi yoki mashina ko'p joy bo'lishi kerakmi, yo'l yuzi bo'lishi kerakmi yoki hammasini farqi yo'q internetdan keladi deb kutish kerakmi? Nima narsa? Endi lokatsiya juda ham katta rol o'ynaydi moyka sohasida, nafaqat moyka sohasida, liboy sohasida lokatsiya juda katta rol o'ynaydi. Agarda moykangiz, moyka ochmoqchi bo'lsangiz yoki moykasi bor akalarimizga yoki bo'lmasa ya'ni yangi moyka ochmoqchi bo'lgan tadbirkorlarga maslahat berardim, lokatsiya tanlashda adashmanglar. Yo'l yuzida bo'lsa, klient oqimi ko'proq bo'ladi. Lekin moyka ochganda ham menimcha shu o'zingizlarning brendingiz bilan ochsangiz, yana ham yutug'ingiz bo'ladi. O'sha ko'chalarda ko'raman-da, bir xillarnikini ko'raman, mahallaning ichida moyka bo'ladi. Shunaqa, shunaqa. Ha, men o'ylayman. Chunman bu nimaga ishlayapti? Yo, joyi misol uchun o'zi bo'lsa, arendasi yo'q bo'lganligi uchun ochib qo'yganmi? Lekin men ham shu narsada o'zimga aytaman, moyka shu yo'lni yuzda bo'lish kerak. Kamida 1 soat ichida 100 tadan oshib mashina o'tadigan joy bo'lish kerak deb o'ylayman. Shunaqa, shunaqa. Lokatsiyaga ahamiyat berish kerak va sifatga ahamiyat berish kerak. Sifatga. Shu. Bolalar agar yaxshi yuvsa, misol uchun bolalar yaxshi yuvsa, shunaqa moykalarni bilaman. Mahallaning ichida siz aytgandek, lekin mashinasi kerak bo'lsa, manikadan ham ko'p joylarni bilaman. Oqimi to'g'risi. Endi misol uchun bizda nasibamizga yarasha 50 tadan 100 tagacha kirib turibdi hozirgi kunda. Bu yomon emas, yomon natija emas. Klientski bazamiz 7000 tadan oshib pastayini mijozimiz. Zo'r. U o'sha narsalar nazoratda olinadi, hamma narsa nazorat qilib boriladi. Agarda bizda klient mijozimiz, ya'ni mijoz soni tushib ketsa, biz o'zimizdan xato qidiramiz, demak, nimadirni biz qilmayapmiz. Nimadirni biz sifatini yo'qotib qo'yganmiz. Shu narsaga urg'u beramiz ko'proq. Qara, yana Sanjar aka, moyka, misol uchun kimdir o'sha akalarimiz yoki o'sha moyshik bo'lgan akalarimiz uchun moyka ochishmoqchi. Kamida necha sotuvli joy bo'lish kerak, aka? Men to'g'ri tushunsam, kichkina moykalarcha menga yoqmaydi, aka. Kattaroq bo'lish kerak deyman, o'sha kamida necha 5 sotuvli joy bo'lishi kerakmi yoki 4 sotuvlimi? Agarda moykani zo'r qilib ochmoqchi bo'lsa, misol uchun barlar bilan o'tiradigan zalajdanalari bilan qilishmoqchi bo'lsa, akalarimiz 10 sotuvdan 15 sotuvgacha men tavsiya beraman. 5 sotuvga ham qisi bo'ladi, lekin sal qiynalib qolishadi. Qiynalib qoladi. Shunaqa, hozirgi kunda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, shaharlarimizda faqat skvozdoy moykalarimiz ko'p. Ya'ni mashina kirib, yo'ldan chiqib ketadigan. To'ppa-to'g'ri. Unaqa moykani oqimi hech qachon o'lmaydi. Agar misol uchun tupikoy moykalar bo'lsa, o'tga kirmaydi. Ming reklama qilsin, boshqa qilsin, chunki hozirgi bizani odamimiz, bizani xalqimiz, ya'ni o'zimdan ham kelib chiqib ketaman, bir qapatlar erinama mashinani olib kirib, yana orqaga olib chiqishga. Agarda shu 10 sotuvdan 15 sotuvgacha bo'lsa, bemalol zo'r qilib ochsa bo'ladi. Gap yo'q. Okay, qarang, misol uchun 5 sotuvli joy chiqyapti-da. O'sha 5 sotuvli joy tak o'zi series bo'lib turgan joy moyka qilishmoqchi-da. Okalar nechta pul bilan o'sha moykani turg'azib olsa, o'sha moyka joy qilishligi mumkin. Endi to'g'risini aytishingiz mumkin.
İbrahim aka kitchu qilib yorvoray ishini qilaman desa nech pul tiksa ham ketaveradi deysizmi? O'zi kak obichni nech pul bilan bitqazsa bo'ladi? Endi o'rtacha narxi aytaman. Agarda joyi o'ziniki bo'lsa, o'sha joy o'ziniki bo'lsa mundoqroq qilib ochamansa 15 mingdan 20 minggacha ketadi. Normalni cho'tka qilib qo'y. Cho'tka qilib qilsa bo'ladi. Agar zo'r bizoramansa 35 ming 40 minggacha ketadi. U vashani zo'r bo'ladi. Haqiqatan shunaqa bo'ladi. Masalan uchun bizani birinchi filialimizda Shirinda joylashganga ancha mablag' ketgan. O'sha joyingizni aytmoqchidim. Nech pul ketgan? Men ko'rdim. Bola o'sha boy videoda ko'rdinglar, tepasi pasifetkalar qilingan orqa hovlilari ham bor. O'sha joyi o'zi misol uchun hamma narsasi bilan nech pul ketgan? Men bilishim bo'yicha o'zi tayyor zdaniya bo'lgan. Tayyor zdaniya bo'lgan. To'g'ri. 1700 mingga Ibrohim aka kafillik qildirdim, yodingizdami? O'shalariga. Bizani joyimizga kanalizatsiya bilan podsvetkalarni zo'r qilib kafillari bilan arta degan joy stashkalari bilan ko'p unaqa ketmagan. 7 mingdan 10 minggacha ketgan. 7 mingdan 10 minggacha ketgan. Mana bola shunaqa. Keyin qarang, Sanjar aka eng fishka joyi moyka ochotganda ko'pchilik aytadi, anu suvdan dokument olish qiyin deyishadi. O'sha narsaga nima deysiz? Aka, sizda qiyinchilik bo'lganmi yoki de tanish akalar qilib berishganmi yoki de Hozirgi kunda mana oldinlari bo'lardi. Oldinlari hozir hurmatli prezidentimizni juda ham sharoitli tadbirkorlarga yaratib berilganlar. Hozirgi kunda hech qanaqa litsenziya olish kerak emas. Bu narsa admin bo'lgan, ancha bo'lgan. Faqatgina o'sha rayonda misol uchun qattidir ochmoqchi bo'lsa, bo'lishsa moykani o'sha rayondagi xodimlar bilan kelishgan holda ular taklif berishadi, qanaqa qurilishini kerak bo'lsa 5 santimetrgacha belgilab berishadi. O'shandan chiqib ketish kerak emas. O'sha qonun doirasida qilinsa, o'sha necha metr skvajinni qilish kerak, hammasini talablarni qo'yiladi, talablarni bajarilsa bo'ldi. Hech qanaqa litsenziya kerak emas. Siz tomonidan noto'g'ri narsa bo'lsa, ular ham misol uchun ertaga kelib mo'ykani yop, yo'yadigan gap bo'lmaydi. Yoki o'zgartiring deyish mumkin-da. Bu tadbirkor uchun agarda ozgina xatoga yo'l qo'ysangiz ham bo'ldi, boshqatdan bizdirib, boshqatdan qildiradi. Bu minusiga ishlaydi tadbirkor. Bu narsani nimaga so'radim? Ko'pchilik aytadi, moyka ochmoqchiman, suvni dokumentiga yugur-yugur qilasan, unaqa bunaqa. Yo'q. Qaruvchi dabdalan chiqadi desa, u ani bolan ko'yni tushadi. Haqiqatdan ham dedi. Mana bolalar eshitdinglar, o'sha mana moykalarni yurg'azgan akalarimizni mana Sanjar akamdan bekor shu savolni so'ramadim. Sanjar aka, suhbatimiz qiziq bo'ldi, aka. Rahmat aka. Zo'r. Misol uchun podpisinglarga qiziq bo'lgan bo'ldi deb o'ylayman. Qiziq bo'lgan bo'lsa, kommentariyada o'zingizning izohingizni qoldiringlar. Agar shu mumkin ro'zadigan akalar bo'lsa, bizga yana nimadir narsalarni aytmagan bo'lsa, kommentariyada qoldirib qo'ysangiz bizga xursand bo'lardi. Hammalarga Abdushi sog'-salomat aytib qo'yaman. Sanjar aka, vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'lasiz, rahmat. Sog' bo'linglar.